davlatni kemirgan 45 kalamush. Marabar Usmonov Sovet davridan boshlab davlatni kemirgan sichqon. Islom Karimovning soyasida kalamushga aylandi. Iqtisodiy jinoyatlardan boshqa ishlarga aralashmagan. Qarilik gashtini surib yurish o'rniga kalamush nafsi hakalak otib, Shavkatning himoyasida davlat omborlarini o'marishda davom etmoqda. Koma holatidagi insonga bunaqa og'ir gaplarni yozish yaxshi emas deganlarga. Usmonovlarning barchasi hayotlarining bir soniyasida xalqni davlatni o'ylamadilar. Bitta Marabarovning puliga 3 million mardikor o'zbekka 100 larcha zavod fabrika qurib bersa bo'ladi. Ha, 100 larcha. Marabarov Usmonov aynan O'zbekistonni talagan. Alisher Usmonov o'zbeklarni o'margani yo'q. Endi boshlamoqchi edilar, bo'lmayapti. Komadagi Marabarov va yana 44 ta mafiya klan oilani bundan ham battar ahvol yo'lib kelgan keladigan sirli voqealarni yaqin kunlarda video dasturimda gapiraman. Aynan Shveysariya banklarida muzlagan, erigan, sovuq qotayotgan boyliklar xalqimizga qaytarilmas ekan, komaga kiradiganlar soni ortib boradi. Boylikni jigaridan, qalbidan yaxshiroq ko'radigan 45 ta sharafsiz xazina o'g'risi bundan keyin o'lim to'shagida yotganida ham tinch qo'ymaymiz. Men yillar davomida har xil davlatlardagi antikorrupsiya tashkilotlari, mustaqil insonlar bilan hamkorlik qildim. Pul oqlash murakkab sxema orqali amalga oshiriladi. Kamdan-kam holatlarda naqd pul banklarga olib kelinadi. Gulnora Karimova ishida oltinlar va brilliantlar boylik sifatida banklardagi kassalarga qo'yilgan. 2013-2014 yillarda foto video hujjatlar orqali bu haqida yozdim, gapirdim. Shveysariya tomoni ham, O'zbekiston tomoni ham boyliklarini hisob raqamlaridagi pullar va uy joylardan iborat deb kelishdi. 2018 yilga kelib Shveysariya tomoni mahkama maqomlariga Gulnora Karimova boyliklari, brilliantlari, antikvar boyliklar tashkil qilgan qismi ham borligini bayonot qildi. Mana yaqinda O'zbekiston Bosh prokuraturasi ham Gulnoraga tegishli oltinlarning musodara qilinganda olingan rasmlarini ko'ngizga berishdi. Islom Karimov oilasiga oid ishlarni o'rnak bo'lganligi uchun bunda reja sifatida aytaman, yozaman. Sistema Karimovga asoslangan edi. Bu diktator rasman qoralanmasa va oilasi davlatni talon qilgani haqida odil mahkama bo'lmas ekan, boshqalarga tegib bo'lmaydi. Barchasi o'zidan tepaga pora bergani va tepani ruxsati bilan qatliomlar qilgani mahkamada aytishmoqda. Mahkamalar poraxo'rlik haqida bo'lmoqda, ammo bu jinoyatlar davlat siri emish. Mahkamalar yopiq. Qanday davlat poraxo'rlikka qarshi kurashayotganda poraxo'rlik davlat siri deydi? Xullas, Mirziyoyev islohot degani nimani nazarda tutganligini ilk jumlasidan tushunib yetgandim. Shavkat Mirziyoyevning 2 yillik islohoti natijasi o'rtada, mazlum bechora islohotlarga qarshi kuchlarga qarshi kurashda yolg'iz qolmoqda. Tashqarida ichkarida unga yordam beraylik. Bu safsata ham tez kunlarda fosh bo'ladi. Xalq bu ishlarning siyosiy o'yin ekanligini ko'rdi. Men esa iqtisodiy talonning shakli o'zgarganini ko'rsatib kelmoqdaman. Safarbekjon Urganjiyev, 14 mart 2019 yil.